Hamaga salom bolalar. Bugungi video trakim haqida bo'ladi. 3ta trakimizni sotyapmiz yoki 2tasini. Bolalar, mana bu Volvo 2019, 2019. Bu ruliga ustiga koja qo'yilgan, ko'plar o'ylashi mumkin nimaga qo'yilgan. Mana bu ichki ko'rinishi bolalar. Buni sotyapmiz. 400 418 mingta yurgan trak. Olmaslarga ko'rsataman bolalar. Buradaniga hamma ko'rish uchun chunki ertaga gap so'z bo'lmasin. Bu original mile, hech qanaqa orqaga qilinmagan. Check engine bu postoyanno shunaqa yonadi. Mana 418 da yurgan mashina. Bolalar mana bu ishxonasi radiolar bilan kerak emas radio. Menga srochno bolalar. Nima deydi, boshqa bir biznes qilyapman. Shunga men уже aytib kelganman grupamizga ham, shu sotaman deb, korobka mana avtomat mana bu yerdan. Sidenlari hali mana ustiga chiqov qo'yib, men haydaganman. Hali o'sha bunisiga ham mana chiqov qo'yilgan, kojini yonida o'sha ichki ko'rinishi, bu yerda televizor bor. Televizor bilan birga hali kitobi, mana televizorni pulti bor, hali ishlatmaganmiz. Mana matras polnishchi bu o'sha mana bu bosh pastga, tepaga tushadi. Mana bu narsani, menimcha shuni videosini bolalar birinchi olganimni ko'rsalaring bo'ladi, bu qanaqa trak. Ikkinchi, hozir bu yerda shoferimizning narsalari bor, buni oladi. Ikkinchi etaji ham bor, mana tepa qismi, mana svet. Mikrovalnovka, bu уже men olmayman bu narsalarni. Xolodilnik mana, mashina motori bolalar, Cummins. Bunga men 140 ming dollar so'rayapman. Biz bozorni men ko'rdim, hamma joyini bizlar ko'rdik. Narxlar bu narxda danima men topish qiyin, juda qiyin bolalar, hozir men tashqi ko'rinishini ham ko'rsataman. Menga aka savdolashib, savdolashaylik, uncha beraman, keyin beraman. Menga chiqmasinlar, chunki faqat narxga sotaman, xohlasa, chunki menga srochno o'sha narsa buni sotish zarur, men o'sha pulimni boshqa biznesga urmoqchiman. Bo'lmasa men sotmas edim, hammada hozir groslar juda yuqori bolalar, yaxshi trakda ish bo'lyapti, buni hamma biladi. Shunga aka yarmini hozir beray, keyingisini muncha beray qilib telefon qilmanglar, chunki agar kim xohlasa, xohlovchilar, xafachilik yo'q. Bilaman, xohlovchilar hozir kimlar lizda ishlayapti, kimlar shofyor, xohlovchilar ko'p chiqadi bu trakka. Chunki trakimda problema yo'q, garantiyada turibdi, hali garantiyasi bor. Trakni, transmissiya, motor, hamma narsa, dyugalar, hozir tashqi qismini ham ko'rsataman. Bu 7.3 yeyapti, bu Carholer'da. Bu juda ham katta ko'rsatkich, normal dizel. Agar bu box trakda yursalar, undan ham ko'proqga chiqadi. Problemasi yo'q trakni, pod garantiya, hali Volvo garantiyasi bilan bor. Mana tuzilishi, ichki ko'rinishi o'sha yangi, kim ko'rgan bo'lsa o'sha Volvo. Faqat sotib olmoqchi bo'lganlar, qiziqganlar chiqsin. Mana bu oynasini almashtirib beraman bolalar. Nimaga deganda, mana bu mana bu yerda mana tosh tegdi yaqinda, ko'rib turganlaringizmi, yo'qmi? Buni o'zimdan almashtirib beraman, chunki nima deydi? Nomardchilik bo'ladi, mandan olib keyin yakka bunday bo'ldi, unday bo'ldi degan gaplar bo'lmasin. Balonlari yangi emas, qanday уже yana 200 ta, 100 ta bemalol bir yerda elektr yursangiz bo'ladi, men sizlarga balonni ham ko'rsatishim mumkin. Trakni tuzilishi, keringlar mana balonni ko'rsataman. Bo'z karxollari trailerni tashlab ketamiz. Mana balonlari hali hammasi mana yangi. Bu ну yangi emas, но nima deydi? Ancha haydasangiz bo'ladi. Mana bunisi polni yangi. Mana bu Green Max. Mana bu yap yangi. Bu bilan mana bu yap yangi, chunki shoferim Green Max. Shoferim balonni yirtdi. Mana bu orqa qismini, mana simini yangi komplekt bormanda zakaz qilganman, yangisini beraman. Mana bu orqa qismi bolalar, polni. Motor bolalar Cummins, hozir uchib ko'rsatmayman. Yana sovuq. Mana 450 ot kuchi X15. 450 ta ot kuchiga ega
X15 Cummins motor. Cummins motorlar doğrusunu aytsam yomon emas, ancha yurar ekan. Mana 418 ta yurgan, mana bu Duga hamma narsasi mana joyida, bolalar trakni tuzilishi polnostyu nima hech qanaqa problemasi yo'q. U check engine light. Ko'plar Volvo'ni bilsa, bu nima deydi? Yonadi, o'chadi. Men Volvo'ga olib kirdim. Ular aytdiki, bu yana yonadi, chunki Volvo'da shunaqa problemalar bor. Sal kir bolalar, uzr. Kirligiga e'tibor bermaymiz. Oldingi balonlar yangi bolalar, mana ko'rib turganingizdek, yangi qo'yilganman. Mana balon Continental yangi balon. Oldingisi mana tuzilishi. Kim qiziqsa bolalar, menga chiqish mumkin. 140 ming dollar. Bundan pastga tusha olmayman. Danny moment agar bundan arzon topsalaring, bemalol olishlaring mumkin ulardan. Shunga kim qiziqsa telefon qilishsin. Mana hozir bozor narxidan arzoniga sotayapman. Men buni sotishdan oldin narxlarni juda qidirdim bolalar, yana o'ylamanglar. Dispetcher bilan ancha joylarga telefon qildik. Endi shu mileage'da yurgan traklarni ko'rdik. Bor deyapti, faqat bizlardan finance qilasizlar. Boshqa bank kerak emas. Shunaqa problema bo'ladi. 2019-yil VNL 760. VNL 760. Hamma narsasi joyda. Keyin mana bu trakimizni ham agar klientlar bo'lsa, bu shoshilinch emas, men buni o'zi niyatim ham uncha yo'q. Agar qiziqganlar bo'lsa, 22-yil mana bu 22-yil international mana buni ham sotamiz. Bu hali 90 tami, 90 nechta yurgan mashina. Buni 200 ming dollar atrofida sotmoqchiman. Kimlar agar hozir qiziqsa, mana nalichi 22-yil hali mana balonlarida nimalari bor, hali balonlari yangi. Mana orqa qismi. Onlar mana bu tuzilishi. Buni shoferimiz hozir Samarqandga ketgan dam olishga. Uni shoferimiz короче bir problema bo'ldi. Shunga men o'zi sotmoqchi edim. Shunga nima qilyapman? Sotyapman. Mana international bu ham o'zimizniki. Oldi qismi. Buni ham bolalar, motori Cummins. Именно Cummins-ligi uchun olganman motorni. Chunki men u Volvo'mda Cummins, именно shu motor shunda turibdi. Specialno Cummins-ligi uchun olganman. Motor 400 ta, 420 ta bironta problemasiz yurdi. Hattoki mana taglarni ham ko'rsatishim mumkin ba'zilar. Aka, moy pastki qismi moy oqayaptimi deb yozmasizlarga ko'rsataman. Hech qanaqa pastki qismida ham problemasi yo'q. Chunki moyini men har 15 mingda, maksimum 15 mingda almashtiraman moylarini. Shunga bunda problema bo'lmasligi kerak. O'zim ham ko'rganim emas. Mana bolalar tagini ham ko'rsatishi mumkin. Mana bu yana suvni suvga nima deydi? Mana bu suvni o'ylamanglar, bu moy oqyapti. Mana tagi hech qanaqa oqish yo'q. Mana bu suv edi. Bu olovchilar yana kelib tekshiradi-yu baribir. Shunaqa bolalar. Hozir yana bitta trakimizni ko'rsatamiz. Mana bolalar, trakni bu tomonga olib keldim. Короче, buni ko'rsatdim. Yana bitta trakimiz bor bolalar, yana 3-chi trak. Ustaxonada hozir. U agar eslaringda bo'lsa, yaqinda avariya bo'lganda oldi bilan sal urilgan edi. Lekin nima deydi? Men ustaxonaga olib keldim, ko'rsatdim. Agar motor qimirlagan bo'lsa dedim, uje strahovkaga berib yuboramiz dedim. Olib keldim, hozir ko'rsataman. U hamma joyi hech qanaqa motor qimirlamagan. Radiator, kapot almashyapti, grill. U trakimiz arzon, uni men 45 ming dollarga sotmoqchiman. Ну, 45 ming, to'g'risi hozir men unga motor qilganman, transmissiyani qilganman, turbina qilganman, balonlar, xadavoy,
Yana plus hozir yangi radiator, ikkita yangi fara, hammasi yangi bo'ladi. Shunga shu narxda sotmoqchiman. Trak juda ham uni videolarimda davomida ko'rgan sizlar kimlar yurib kelgan hammasi chotki o'zim haydaganman u trakni. Uni mayli million mil atrofida, 1 million mil. Lekin motor bilan transmissiya qilingan o'shani ham hisob inobatga olsalaring ancha yana yurasizlar. Bemalol u 45 mingni 10 tasini chiqarsa bo'ladi. Shunaqa bu trak 2019 140 ming deyapman, 420 ta yurgan, 418 ta yurgan. Mana hamma narsasi o'sha videoda ko'rdilaring. Shu narxda international bor, international man uni 200 ming dollar deyapman. Chunki 22 yil hali 100 ta ham yurmagan. Bozor o'sha narxida, даже hattoki bozorda yo'q, 22 yil international yo'q. Motor Cummins. Bu u ham katta plus, chunki bizlar trakni nima uchun olamiz? Haydash uchun, uzoq yurish uchun, ko'proq mil bosish uchun, pulni ko'proq ishlash uchun. Так что Volvo mi International boshqasimi? Но motor bunda ham o'sha Cummins, unda ham o'sha bitta motor turibdi. Bo'ldi. Uni ichini ham ko'rsatishim mumkin, xohlasalaring. Hozir men buni ko'rsataman, ichki trakimizni. Mana buni ham sotyapmiz hozir. Mana bolalar radiator ko'k nimamizga o'sha aytgan radiator dabdalasi chiqqan dedim. Mana yangi radiator, yangi bachok, shundaymi? I yana nima yangi? Remendlar, remenda, fara. Faralar yangi LED. Fara LED. Uzmanda LED emas edi. LED qo'yamiz unga. Hozir maslarga yana uni ko'rsataman, ketdik hozir. Mana bolalar, mana bu eski trakimiz. Ko'k hozir oldini ko'rsataman, mana balonlarim yangi, birdan ko'rsatib o'tay. Padushkalarim yangi bolalar. Mana bu padushkalar yangi, millionta yurgan bo'lsa ham men bunga o'zim qaraganman. Nimalar, shoklar. No'qay bular problema emas, bu ham yangi, agar oqmagan ko'rib turganlaringizdek. Hammasi yangi mana balonlarim, chunki buni men double coin deta qancha 50 mingta ham yurmadi-da bu balon menimcha. Adashmasam. Mana ko'rib turibsizlar tishlari. Bu yangi, men bunga o'zim qo'yganman. Mana bu orqa faqat oldingi qismini ko'rib qo'rqmanglar. Bu trak mana o'zim haydab kelgan trakcha. Oldingi mana bu bamper mana singan, ko'ryapsizlarmi? Avariyada oldingi singan edi, faralar ham singan edi. Bu yangi bo'ladi. Radiatorni o'z ko'rsatdim. Bular yangi bo'ladi. Motor joydan qimirlamagan, o'z ko'rsataman. Ustogini o'zi ham aytdi. Mana o'zi. Mana balonlarim oldingisi yangi. Mana bu bachok almashadi. Mana bu yerda o'zi radiator yangi qo'yiladi. LED o'sha faralar moylarni almashtiradi. Motor o'zlari zavodit qilganlar, hammasi chotki ishlayapti. Buni berganda men polni nima deydi? Yurgan holatda beraman. Mana oldingi balonlarim yangi. Buni men bekordan-bekor yangilamagan edim, chunki bilaman men ancha yuradi, o'zim uchun o'zim haydayman deb yurganman. No, hozir planlar o'zgardi, bolalar. Faqat nasiya qilib telefon qilmanglar, iltimos. Agar konkretni haqiqatan ham chop please bor, olmoqchisiz, haydamoqchisiz, ishlamoqchisiz, telefon qilinglar. Kelishamiz. Bemalol olasizlar, haydab ketasiz. Lekin bu trakimiz remont bo'ladi, bu yanvarda tuzatiladi. Yanvarda bo'lar ekan, bitta zapchasti kelish kerak ekan, bitta zapchasti. Mana shu avariyadan keyin mana bu oldingi qism, mana bu oldi urildida, motorgacha yetib bormadi. Chunki ustuni o'zlari ham mana aytib, trak nima? Qadavom sastayani deydimi? Buni ichini ko'rsatmaslarga. Ichi qay sali bardak, lekin bolalar ichi bardak. Buni endi avariyadan keyin nima deydi? Ichi bardak ekan. Uni polni tuzatib, nima qilib beradi? Oynalar mana singan. Buni bilmayman, nima kelib tekkan bu kallasi, shoferni kallasi bo'lib tekkanmi? Oynasiga buni ham yangilab beradi. Shunaqa bolalar. Bolalar kimlar qiziqsa, trakka Volvo, o'sha ko'chadagi Volvo
2019 418 ta yurgan. Xadav xadavimiz o'ylamanglar akamiz problema bo'lib chiqqan sotyapti. Yo'q. Menda boshqa plan, uni ham videolarimda ko'rasizlar. Hozir ayta olmayman, qilganimdan keyin ko'rsataman. Menga sochni pul kerak. Shunga bo'lmasa men bu traklarni olib ishlatsam, shofyor qidirib yo lizga bersam ham bo'lardi. Lizga ishlatsam ham danniman men juda ham narxlar yuqori. Shuning uchun nima deydi? Shuning uchun planim o'zgardi. Shuning uchun kimlar liz, kimlar shofyorlar bo'lsa, mani nomerim 929 366 0404. Telefon qilinglar agar ko'tarmasam, chunki telefon menga tushmasa dispetcherga bo'ladi. Uchi SMS yozinglar, aka biz trakimiz haqida qiziqayotgan edik desalaring, men sразу ularga chiqaman. Mana bu traklar 3ta trak sotiladi. International u zarur emas, chunki men uni yarimdan ko'p pulini berib qo'yganman, men undan tursa ham menga nima deydi? Joyda tursa ham men undan pul ishlayman. Shunga kim qiziqsa, kimda o'sha agar internetni olmoqchi bo'lsa, unisini hay biron bir yarmini berib, yarmini kelishsakmi ko'ramiz, shunday qilsa bo'ladi. International menga u darajada shoshilinch emas. Mana bularni sotishim kerak. International chunki unga shofyor yangi yildan keyin qaytadi. Nima deydi? Yana yangi 2ta trakimiz kelyapti, 2ta Volvo trakimiz. Shuni men plan qilgan holda men uni ham sotmoqchi, chunki u yangi yangi Volvoga va Volvoni yangi shofyorga bermoqchiman. Именно shu uchun International ham sotyapman. Chunki Samarqandda ham u kvartiralar bor, bolalar qiziqsalaring Samarqanddagi kvartiralarni ham sotamiz. Agar kim qiziqsa, uni отдельный video bo'ladi. Chunki men bir katta boshqa biznesga qo'l urmoqchiman. Endi kimlar uchun katta, kimlar uchun mayda biznes? Har xil odamlar mening videolarimni ko'radi. Men uchun menga boshqa qadam qo'yish u biznesga. Shuning uchun sotyapman. Shunaqa bolalar. Mana bu yerda filtrlar ko'p parcha kelibdi. Moy almashtirsalaring bolalar, kelinglar mana ancha filtrlar kelibdi. Hozir moylarni ham almashtirib, chotki qilib, aka dedi, trakizni chiqaramiz dedi. Bu ustalarga men ko'p kelaman bu yerga. Ham ishonaman. Yaxshi bolalar, insofli bolalar. Trakchamizni ot ido chotki sastayinda ko'rasizlar bolalar. Yanvardan keyin kim qiziqsa, mana hozir book qilib, masalan, oldindan to'lov qilsa, bir 10 ming nimi farqi yo'q aka, shu trakizni men olaman. Bo'ldi, hech kimga bermang desa bo'ldi, men bitta gapiraman. Hech kimga sotilmaydi. Lekin narxi 45 ming. Da, mumkin aytasizlar, aka ko'p yurgan, lekin bu trakka ancha ko'p pul sarflaganman. Bu ham yuradi, hali yuraydigan trak bu. Так что uni remontdan chiqsa bemalol ishlab yursa bo'ladi bu bilan. Shunaqa bolalar. Shu bilan videoni tugatamiz. Kimlar qiziqsa mana o'sha 3ta trak bemalol telefon qilsalar 929 yana men qo'yaman. 929 366 0404 mana telefon raqami mana bu yerda ham bor mana. Mana shunga ham telefon qilsalaring bo'ladi. Shunaqa bolalar, qiziqganlar chiqinglar. Faqat iltimos yana bir bor so'rayman. Aka munchasini muncha beray, keyin bunaqasini bunday qilamiz demanglar iltimos. 140 minglikni qiziq naqqa beraman. Shunaqa bolalar. Mana bolalar, bu International hozir kalitini ko'ramiz. Qog'ozlar turibdi ekan. Qiziqganlar telefon qilsalaring bo'ladi, yap yangi trak. Xohlasalaring finance qilinglar. Kim qiziqsa 200 mingga 200 ming atrofida beramiz bolalar, kelishib narxlar. Lekin bozorda hozir yo'q. 22 yil international yo'q. Bu 100 mingta ham yurmagan trak hali. Ketdik endi. Shu bilan videoni tugataman bolalar, kim qiziqsa telefon qilinglar.